Assalomu alaykum hurmatli chorva xavs obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Bugungi sanamiz 7-aprel haftani juma kuni. Sayyidul ayyom jumaga hammaga muborak bo'lsin. Qiyam juma namozingizni Alloh nazrida qabul bo'lsin. Ro'zadorlarga Allohdan sabr tilab qolamiz. Hurmatli obunachilar, mana Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbekda joylashgan Arzonchi akamizdan fermasidan. Assalomu alaykum Xorvay aka. Video azori zo'rin chiqarib beramiz. Ha, bula oke, buqa bo'q ko'rmaymiz-da. Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana Angus qonajillarni oke. Filmotlarni olib keldik, filmotlarni. Qaray. Oke. Labi. Nima deysiz bularga? Bular zo'r, haqiqatan ham. Hoz ko'rib, buqa deb o'ylashyapti. Qonajim bular. Ma, bular qonajimmi-da? Ma, buqa deb o'ylayman, aka. Qonajim, qonajim, aka. Mana ko'ringlar. Aka bular necha oylikdan? Bular 9 oylik, 10 oylik, uje qochishga tayyor bular. Bemana qochirib, xolisi go'shini, xolisi bolasini olsa bo'ladi. Bunichi nasldorchilikda bu, qarang, bularni misol uchun soysa uvon. Soysa uvon. Mana o'ziga ishqvozligi, mana mana bularni qarang. Mana. Mana bularni qarang. Mana hurmatli obunachilar, ko'rib o'zingizlar baho beringlar. 100% tozasi, oke? Firminoy aka. Firminoy bular. Mana. Mana qarang, korpus qarang, oke? To'rburchaklarga qaraydi, ahamiyat beringlar. Mana sekin-sekin bitta-bitta o'tsin mana shu yerda, mana ko'ring. Odil aka? Aha. Mana mana tozalari qatta bor, tozalari aka. Haqiqatan ham toza ekan. Mana hurmatli obunachilar, yugurishlarini ko'ringlar. Mana buni ko'ringlar, to'rburchakligini. Formani qarang, formani. Orqalari ham kelishgan, haqiqatan ham. Oqa bularni qanaqa nimaga berasiz? Kilogrammi, tarozgami? Xolasi, Javonlarga 45 mingdan tortib olasiz. Aha. Odilaka. Yo, lapi. Xolasi 45 mingdan tortib olasiz. Aha, mana orqalarini ko'ringlar. Mana. Orqalari ham, yonlarini ham zamonda haydab ketgan. Sekin, ha. Sekin-sekin. Haqiqatan ham. Bular qizillari limuzin, oke? Aha. 45 mingdan taroziga tortib olasiz, xolasi. 45 mingdan, ha? Xolasi. Yana kelishtiradigan joylari bor, oke? Mazza qilishsin, mana mana shunaqa angusni o'zimizda ko'paysin. O'zini mana bilan qarang, o'rtadagi, mana. Haqiqatda to'rburchak ekan, qarang. Men bularni buqa deb o'ylaman, 400 kilo, 350 kilolik. Bular oke. Kilosi ham zo'r, o'zi ham zo'r, hammasini bir joyda olaman deysa 15 million so'mdan 15 dona bor berib olamiz. Ha, 15 milliondan, ha? Ha, 15 milliondan. Mana hurmatli obunachilar, xohlasanglar 45 mingdan kami bor tortib berar ekanlar. Shu turishini. Bularga. Lapi. Muomala zo'r bo'lsa 44-43 dan ham tortib yuboramiz. Farqi yo'q-a? Tortib yuboramiz. Mana hurmatli obunachilar. Bizda ko'paysin shunaqa, oke? Mana ko'ringlar qizil turishini. Mana sizlarga. Hammasi bichimi ham kelishgan, sog'lom, himollar mana. Mana. Dumma sog'organ ekan-a? Dumma sog'organ ekan, bular. Qiziqqanlar uchun hurmatli obunachilar 99lik kod bilan 105-47-07 raqamiga aloqaga chiqishingiz mumkin. Arzonchi akani orpaganmi, ya'ni telefon raqamlari. Qaysir kanal? O, lapi. Nima baho? Birinchi baho? Brilliant, brilliant. Men qarayman undan. Men haqiqatan ham buqa deb o'ylaman. Bo'yini qarang. Korpuslarni qarang, korpuslarni. Mana hurmatli obunachilar, Angus shifozlariga bemalol dadisasi qilib qo'yishingiz mumkin. O, lapi. 90-ta, 90-cha mana shu formada, mana shu formada 90-ta buqa kirib keldi, 90-ta. Xudo xolasa uni ham obzorini o'zim qilaman. Dahshatlari bor. Bular qonajillari. Bular qonajin, ha? Bular qonajin. Aha. Bu joydan kelgan o'zi. 90 ta buqasi yotsa, qonajlar bu yoqqa tushadi. Mana. Ular ham xuddi mana shunaqa karotkada. Xuddi mana shunaqa. Oldi orqasini bemalol ko'rsin. Hech qatta yo'q. Odamni bunday ko'rib, rasmni tushib olay, aka, yonib o'tganlar. Haqiqatda chiroyli ekan, qarang. Bularni formasini qarang. Aka, pulga topa olmay yurgan akalarim bor, mana. Ha?
qochishga tayyor. Bitta anniqa qo'ysa bo'ldi yoniga. Bular o'zidan o'zi ko'pay yotaveradi, okay? Bular nasr dorchilik bo'yicha bo'shga ekan, nasr. Mana orqa tarafdan ham orqa tarafidan ham ko'rsatib qo'yamiz. Kuchi yo'q. Orqalari hammasi to'rburchi. Oyoq qo'li butun prishkalar qilingan. Ana chuk yo'q. O'zingizni ko'rib baho beringlar, xudo xolasi sigirlar ham bor ichkarida. Sigirlarni ham ko'rsatamiz, buqalarimiz ham bor. Buqalarimiz ham bor. Hammasini ko'rsatamiz, okay? Assalomu alaykum. Qarang, dahshatlar. Mana o'rtoqlar. Ko'rib ko'zingizni quvnab ketadigan joydan. Formani qarang, jonim aka. Haqiqatda chiroyli ekan. Xohlaganligini tolarga tortib beraveramiz. Dona bayon sotaveramiz, optimal sotaveramiz, farqi yo'q. Kelish qo'ysanglar bo'ldi. Kelish to'g'ri bo'ldi. Dastavka xizmatlari, dastavkalari bu endi dastav kelganda mashinalarimiz bor. Endi uni pulni to'lashardi. Dastavka mashinamiz bor. Dastavkaga mashina qidirmayman demoqchiman mana. 12 viloyat hattoki Qoraqalpog'iston Respublikasiga ham mashinalar bor, hurmatli obunachilar. Hamma Nukusgacha mashinalarimiz bor. Bemalol. Mavqani. Hajjon. Ana sizlar. Kanaldan uzoqlashmay turasizlar. Xudo xolasi bundan keyingi videoda sigirlarni chiqarib. Bitta olib olaylik. Mana. Odil aka? Ha, Labbay aka. Buqalarni qarang, buqalar. Sotilib qolganlarmi bular? Yo'q, buqalar mana 9 ta buqa bor. Pochka. Hali buzilmagan. Mana hurmatli obunachilar. Shu ekan. Mana. Bularni nech bilan so'radingiz? 11 milliondan. 11 milliondan ekan. O'zimizga o'xshagan ishqovozlari kelsa, aka 10 yarimdan sotdim mana bu qara. Shularni? Ha. Avligol. Shoxli qidirayotgan, to'qolini izlayotgan akalarimizga mana sotiladi. O'zingizni ko'rib baho bering. Past so'zlari. 10 yarimdan bitta joyda bo'lsa sotdim. Tanlab olishga sal boshqacharoqman. Mana o'shanda kattalari ham ketadi ichida. Quyuq suv hammasi ketadi. Hammasi ketadi mana ichida. Mana 10 yarim milliondan katta, mayda, kattalari. Kattalari bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta. 6 ta ekan pashti. İçide 2 tane maydasi bor ekan. Ketdi mana qonajini. Qonajini ham zo'r ekan. Qarang, chiqib ketdi. Qolgan odam maza qiladi. Bir joydan olishsa maza qilishadi. Imino mashinaga firminoy bundan endi kattaroq. Bundan kattaroq bo'lsa buqasi mana masalan misol uchun hammasi tayyor, kuylab turibdi. Kuylab turibdi. Hozir nima qiladi deb tug'adi, ko'payaveradi o'zimiz ham. O'zbekistonimizda. Mana hurmatli obunachilar, ayniqsa Voqada aka-ukalarimiz, Buxorolik, Voqa taraf, Xorazmning qo'shnisi ko'ring, mana bu. Mana bu qarang. Bitta qarang, korpus qarang. Oldini qarang. Hali, ham julli. Yurish qarang. Qarang. Mana bularni qarang, bu yoni qarang. Mana bu qaranglar, hurmatli obunachilar. Kelaverasizlar, xudo xolasi arzon shakan fermasiga. Limuzin buqalarda, Angus buqa, bamlaqa, qonajilar hammasidan bor. Avlikol dislami. 97lik bilan 412-09-09 raqamiga, 99lik bilan 105-47-07 raqamiga bog'lanib, aloqaga chiqsanglar o'rtoqlar, mana zo'rini izlayotgan akalarimizga shuni tashab qo'yasizlar. Odil aka to'xtatmaydi yo'q. Promoy, kesish yo'q, to'xtatish yo'q, yuringlar. Ulaveramiz ham shunga. Men uzmaymiz, to'xtatmay. Bo'ldi hisob. Ketdi. Hamma maydonda bo'lsin. O? Yuz kesiyor. Jang qurbonsiz bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Mashalloh mana. Mana o'ka sigirlarimiz. Shved sigirlarimiz 35 sutka. Mana rossiy sigir. Bu tuqqana tayyor. Bo'g'ozmi? Bir haftada tug'adi aka. Mana bir haftalik bog'. Mana hurmatli obunachilar. Bular ham bo'g'oz. Mana bunisi tuqqan aka, mana bu mana bu tuqqan birinchi qora. Tuqqan. Bu bo'g'oz aka. Qancha sutga xudo xolasi aka? 25 tagada akajon. 25 taga? 25 taga. 25 litr ekan. Birinchi qora. Aka kattalik bo'lsa bittani. Odil tishini ochib ko'rsata olinglar shuni. Odishim mana. Bitta tishini ko'rsata olinglar. Ko'rsat bodish tishini. Buni erkalayman deb bodishim deyman, okay? Chiroylida bu.
2 kure, 3-3 kure endi chiqibdi chatlarida. Soskalarni qarang. Mana soskalariga e'tibor beringlar. Hurmatli obunachilar. Birinchi qoringa qarang. Birinchi qoring shunchalik sog'gan bo'lsa, ikkinchi qoringa. Bu sog'ilgan holat. Mana aka bolalarni qarang. Mana hurmatli obunachilar. Ko'ringlar, rossiyskiy sigirlar qanaqa kenglik kelgan bo'lsa. Mana bolalar. Yaltiroq bolalar ya. Faqat chiroyli. Men hozirgan chin ochgan botishimni o'g'li bo'ladi bu. Buqacha. Buqacha. Bolasi buqacha ekan. Buqacha. O'sha sigirni olib chiqqan odam mana shu yerga tashqariga. Buqacha bu. Narxlari nima deysiz endi? Narxlari keladigan bo'lsa. Kim ushidiz? Aka, men bilan bo'g'oz. Endi bular kelganda hammasini gaplashamiz. Mana hurmatli bo'ling. Xo'p. Mana hurmatli obunachilar, ko'ring. Mana manzarani qarang, mana manzarani. Okay, mana manzaralarni qarang. Bolalarini qarang. Mana, okay. Langlagan pechat, ha? Tushibdi lekin bir-biriga qonini belkalaridan. Olib chiq shu sigirni. Abzal! Abzal! Hurmatli obunachilar. Kelganingizda yeyish sog'lig'ini sinab, sutlarni sinab, bemalolar. Ha, hozir tekshiramiz. Bitta sigirimiz bor, shundoq olib chiqamiz, bitta ko'rib qo'yasizlar. Bora? Yangi tuqqan, ha. Bolasi mana. Mana hurmatli obunachilar, ishqozlarga bemalol jo'natib yuboramiz. Oke, endi xudo xolasa nasib qilsa, mana videoni ko'rdik, ko'rishyapti deylik. Yangi partiya qachon keladi? Abzal! Mana. Abzal! Abzalni olib chiq. Mana ko'chaga olib chiqamiz. Xudo xolasa, bolajon yana juda ham. Qarang, qarang. Aka, mana shunaqa bakli sigirlar bo'ladi. Bak chiqaring, bak. Mana hurmatli obunachilar, necha chiqoron tuqqan bu? 3-chisi, yonidagi. 3-chi chiqoronni. Mana yonidagi bolasi. Bu sigir shunday ko'rganda ishqvonchi nimaligini biladi buni. Orqani qarang kengligini. Mana, qarang. Mana bu qochasi qarang. Mana bola. Mana bu qochasi. Ana jonivor. Nemiz bor, nemiz bor. Qarang. Na barot. Ha. Ola ham tegib yuribdi endi. Qarare. Sigirni bitta xonadonga etsa mayli, lekin bitta mahallaga yetadigan suti bor ekan. Xolisa. Bitta respublikaga yetadi. Aka, nima deyapsiz? Bitta rayonni sutini taflab qo'yadi. Mana sutkalariga e'tibor bering, ko'ringlar. Yassi yapalo, uncha banan emas. Ha. Mana orqada qarang. Bak qarang. Bizda cheli Samarqandda Saturn deyiladi-yu. Mana qarang. Mana. Orqalarini ko'rib o'zingiz baho bering. Qarichiga o'chib olsangiz. 3 qarich, 3 qarichdan oshuv yerinda orqasini o'zi aka. Mana buni qarang. Tam ani dimlab qo'yibdi deyishmas. Ha, sog'ilgan variantda. Ha, buni dimlasa bo'lmaydi aka bu sigirlar. Mana. Oldiga olib yetadi. Jonivor. Qon qarang. Ha, jonivor. 3-chi qoringa. 3-chi bolasi yonida. Qachonga buni narxini nima deysiz? Kelsin, sog'issin, keyin gaplashaveramiz. Ha, sutini, ha? Ha. Sutini ko'rib, sinab, tekshirib olsanglar, xudo xolasi shu yerda narxini kelishib. Lekin pechat sigiri. Soskalarni qarang. Soskalarni donadan. Sotkim ham kelmay qolyapti lekin. Aynib qolaman agar kim yana tursa. Sutga esa qo'yib yuborasizmi? Mana. Soskalarni qarang, okey. Soskalarni tinmang. Xonadonga shunday olishadi. Ikkita sigirni o'rnini bosuvradi aka. Kam yeb ko'p sut beradiganda. Ha, yo'q, endi sigirni paxotkasidan o'zicha biladigan odam bilib oladi aka. Keyin hurmatli obunachilar, bu aniq Yevropaning sigirlariga nisbatan 3 mcha bo'lish sal qiyinroq, sababi o'zimizning iqlimimizga ana moslashgan. Moslashgan. Soskalarning uzunligini ko'ryapsizmi? Qo'l qiynalmaydi. Chelini qo'yib qo'lda xolasi apparatda ham sog'urasiz. Odileke? Ne diyor ki? Bu kalanı harikattan zorları, onun için zorları kege. Kelo resele 99 kodumuna 105 kriyette. 0 yette, uzların. Kriyette 0 yette. Daha olası. Kelo resele, bizden makonda hem bir şeyle bitti uğradı. Daha olası. Sama aparatları geçen bu. Vada vada, vur vada. 5 dege bitti. 5 dege bitti. Yok olası, ona bola koy. Ona bola koy. Koç kor bolası mına, kora koç kor bolası. Valla, kurmaz abunaşlı. Kelo resele, manzilimiz Toshkent viloyati.
Nazarbek, Zangiota tumani Nazarbekda. Mol bozorining yonida. Nazarbek. Mol bozoridan o'tganida chap bo'ldi, mahallaga kirib kelasiz. Mol hali o'z baho berdi. Mol zo'r. Haqiqatan sifat ekan. Voy, o'qqa qo'yinglar. Sekin. Kastimishimi tozalar, aka. Ha? Buqalarimni qarang, buqalarimni mundoq ko'rsatib qo'ying buqalarni. Xudo xolisa mana o'rtada. Mana sizlar. 10 yarimdan ketdi do'tlar. 10 yarim milliondan qatta bor. Labs labs. Jonivorlar. Qarang. Yer ichiga hamma privkalari, qo'llari hammasi qilingan. Qilingan 100%. Ana ular qarang, yeyishini. Zo'rin so'roq kelaga, hurmatli obunachilar. Sizga ham zo'rim. Onajinni ham buqani ko'rar aka. O'zi ham narvani ketdim deymanda. Rekord qo'ydingiz bu yil. Bu yilmi? Ha. Mana nasib qilgan shuni bizaga nasib qilgan ekan, Allohga shukr, hammaning duolari bilan. Ko'pkalari. Mana turishini qarang. Mo'jiza. Ha, haqiqatdan chiroyli so'raganlarga. Mana pechatlari. Buqalar ham bor, 90 ta buqa. Mashnaqadi. Xolasalar qizilida, xolasalar qorasida. Ha, mashnaqayu badani ham, karokkasi ham, orqalari ham xuddi shunaqa. Belini qarang. Belini o'zi ishqvoz tushunadi. Bular yovvosh. Nima bersangiz yeydi jonivorlar. Lekin zo'r ekan. Zo'ra? Boqorgin keladi, mana ishtahalari ham yaxshi. Bularni 15 tasini bir joyiga tashlagan odam kam bo'lmaydi. Bittasini tashlab qo'ygiz kelyapti. Xohlaganingizni tanlab oling aka, xohlagan. Mamnun sizni ham. Mamnun? Ha. Krasavis ekan ya. Qarang. Jonivor. Men sizni deganlariga xudo xolisi. Kelaverasizlar, hurmatli obunachilar, Arzon Sakani fermasida. Yangidan yangi partiya, yangi g'oyalar. Bunaqa turzalari kelganmi o'zi ayting mana. Ko'p joylarda video yo'q. Yo'q, hozir kunda kim o'ynaysiz kam? Yo'q, mana 100 tali angus bular. Chachki angus deydi, shoxi bordi, ana zapax qilib qo'yadigan joylari bor. Bu yerda unaqa narsa yo'q. Hammasi o'ka to'qol 100% deydi. Otga o'xshab turarkan-a, baqmag'isini qaranglar. Buni yurishi ham boshqacha, qarang. Shu jon. Qarang, ko'krakni qarang. Haqiqatan ham meda taqish kerak. Sog' salomat bo'linglar, hurmatli obunachilar. Qiziqqali akam nomeriga aloqa chaqirasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Makonimda ko'rishguncha hammangizga like bosib qo'yinglar. Musofirda yurgan aka-ukalarni hammanglarni yaxshi ko'raman. Sog' bo'linglar.